Maşayihlarının huzurunda dostligimiz zor deb maqtangan kişilerge savollar berishgan ekan. Dostlikni bilamiz deyapsizlar u. Do'stingning cho'ntagiga so'ramasdan turib qo'lingni suqib pulni ola olasanmi? Desalar, yo'q, so'rab olamiz, debdilar. Uning cho'ntagidagi pulni so'rab oladigan darajadagi do'stliging bo'lsa, unda haqiqiy do'st emas ekansan, degan ekanlar. Do'stlik shu qadar bo'lish kerak ekanki, hatto orada shuning istihalasi ham bo'lish kerak emas ekan. Do'sting senga shu bir narsa evaziga yaxshilik qiladigan bo'lsa, namozga tahorat qilgandek tahorat qildi, 4 takbir aytib, undan do'sting janozasini o'qib qo'yaver dedilar. Hojati chiqarib bera olmasa, unda do'stdan nima hojat yoki? Bugun do'stlar shunday ko'payib ketdiki, so'rashganlarida hatto uyingdagi hayvongacha so'rashadi. Sariq chaqa so'rasang, rangini ko'rsatmaydi. Shunday do'stlar borki, so'rashganda salomdan nariga o'tmaydi. Agar muhtoj bo'lsang, jonini beradi deydi. Ya'ni bu haqiqiy do'st bilan soxta do'stning farqini shu o'xshatma tarzida keltirishi.